Assalomu alaykum. Hilolning o'z YouTube kanalini ashaddiy muxlislari, meni uzoq va yaqindan tomosha qiladigan akalar. Ana bugun xudo xolosa Polshadan yangi otlar keldi. Bugun 3-chi kun kelganiga Polshadan. Yaxshi katta-katta otlarni bugun sizlarga ko'rsatayapmiz. Boyagi safar toylar tushirdik. Bu ham xuddi shu joyda bo'ldi. Sotiladi standart hammasi bir xil katta otlarimiz. Shu mana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Qo'ldan kelgancha otga mehr qo'yganlar, akalarim, do'stlarim, otbozlar, bütün otbozlar bo'lsa, Polsha otlar qiziquvchilar bo'lsa, mana shu katta-katta otlarimiz sizlar uchun. Mana bu yerda turganimiz u biyasi bu. Biyasi 3 oylik bo'g'oz, qonida bolasi bor, bo'yida ham bor. Xudo xolosa mana yuvosh hamma otlarimiz kelib, bu ham biya, bu ham buni ham bo'yida bir 3 oylik bolasi bor. Xudo xolosa agar oluvchilar bo'lsa, kelib, Jahongir akaning otxonasiga kelib, mana siyomga qilyapman. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib tarqatib bersalaringiz, shuni o'zi bizga kifoya. Agar tushunmaganlar bo'lsa, Telegram, WhatsApp, emailarim bor. Mana bu ekran pastda ko'rinib turgan nomerlar, u otga egalarning nomerlari. Telefonlashib, uyga, otxonaga kelib, chiroyli otlar o'zlaringiz yoqqanini ko'rib, ko'rsatib o'tkazsangiz bo'ladi. Hozir biz otxonasining ichidamiz. Otxonani ichini olib beryapman sizlarga. Katta-katta otlarimizni. Mana bu yoqda ham otlarimiz ko'p. Bittamda aylanib bir ko'rsatib o'tib keting. Kamerachi aka, mana. Chiroyli. Hammasi standart katta otlar. Bular hali endi tayyorlanyapti. Mashallah ko'z tegmasin. Otxonamiz ham chiroyli. Zamonaviy qilib qilingan mana. Otlarimiz yuvosh. Tegmaydi, ya tepmaydi bizni. Mana aytganimizni qila mana. Maşallah kuş değmez bana. Ben özüm hem kızgınım bu otlarga. Rengini karan bunu rengini. Ay canı var. Bana çıkıp ne yapıp bana sizlere kuş saati bir yapın. Bana bir yok diyeyim. Çıraylı otlar. Ötken sefer yoz diyeyim. Bilhassır çıkar birgen ben İskender akamızı tüzilde çıkarken polş otlarını kıldık. Bu başka. Akamızdaki Jahongir aka diye geçti otxonası otları. Telefonlaşıp bemalol kelib. Op surap o'zlaringiz yoqqanini olib ketib, pulga kelishib olib ketsalar bo'ladi. Videolarimizdan uzoqlashmaysizlar. Hozir qolgan davomini qo'yib beraman. Rahmat. Qo'ldan kelgancha ko'ringizlar, like bosingizlar. Asosiysi like bosish esdan chiqmasin. Telegram, WhatsApp, Imo, Instagramlarga ham qo'yingizlar. Keyin boshqa blogerlar ham kuzatayotgan bo'lsa meni, mana shu uloq sohasida qiziquvchi blogerlar bo'lsa, sizlar ham olib yuklashlaringiz mumkin. Sizlarga ham ruxsat. Kitobi Atlas sotilsin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib, dastavka qilib yetkazib beryapti otboz akalar. Shularga ham rahmat. Bizni shu ta'mirlayapti ot bilan. Otga qiziquvchilar bo'lsa, qani davom etamiz, ko'ramiz. Bizdan uzoqlashmangizlar. Hayda. Ya, Polshadan yangi otlar kelgan ekan. Yosh katta otlarimiz, toylarimiz, boya toylarda video qilgandik, hozir katta otlarimizni ham mana video qilib boryapmiz. Buni yoshiga kelsak, yoshi 3 yoshda. Yosh katta mana ko'rinishidan ham ko'ryapsizlar. Buni turishini qarang qanday chiroyli. Meni o'zimga ham yoqib boryapti. Bu otlarimiz sotiladi. Ko'pkariga kelsak, hozircha uloq yo'q. Endi mingilik bo'lyapti. Mana ko'rinishidan ham hayda jonivor. Orqalari bilan men davomini yana gapirib ketaveraman. Mana buni ko'rinishini qarang, qanday naqadar go'zal bu otlarimiz. Agar oluvchilar bo'lsa, sizlarga mana shu akamizni otlarini tavsiya etamiz. Sotilyapti, narxiga kelsak, telefon raqamlarini qo'yganmiz, mana ko'rib turgandek, pastda telefon raqamlari bor. Telefonlashib, aloqaga chiqib, bemalol so'rayverasizlar. Bu otlarimiz sotiladi. Otga kelsak, mana otimiz yuvosh. Aytganimizni qiladi. Yoqayapti otga, qashlasangiz, mehr bersangiz, ot sizni shuncha yaxshi ko'radi. Masalan, men o'zim ham otlarni juda yaxshi ko'raman. Ko'rasiz, o'tgan safar yozda ko'rgan bo'lsangiz, Polsha otlarini chiqargandik. Iskandar akaning otlarini tuzildi edi, adashmasam. Mana bu hozirgisi bu Sergelida bu. Polshadan keltirilgan bir partiya otlarimiz, katta otlarimiz, minmaydigan otlarimiz, toylarimiz kelgan. Shuni hozir bu sotilayotgan, agar qiziquvchilar bo'lsa, sizlarga tavsiya etamiz, kelib bemalol yoqsa otlar sizlarga. Bilaman ko'plar mendan so'raydi. Qilaldim, umuman yaxshi otlar chiqarmay qo'yding uka, sotilayotgan otlar yo'qmi, toylar, yoshi katta otlar degandi. Mana bugun shu keldik, akalarimiz taklif qildi. Qilaldim uka, shu otlarni sotyapmiz. Iloj bo'lsa bir chiqaraylik deganiga men Samarqanddan yetib keldim Toshkentga. Xudo xolosa yaxshi sizlar bo'lib, yaxshi otlar kelgan. Tavsiya etamiz, kelib bemalol olishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu ot haqida bir ma'lumot bersangiz. Bu ot
Uluslas yod, otası Ganover parodali, chiroyli yod. Bu otamızı laqabı Tigan, Tigan deyiladi. Yoshi 3 yashar. 3 yashar. Hali ming yillik qilinmagan, lekin buru 75 boy. Buru 75, buru 80 chiqadi boyi, xudo xolasa. O'zi chiroyli. Ana sizlar bor bir chiroyli otimiz mana men o'zimga ham yoqdi bu ot. Mana hozir sizga ham tavsiya etaman bu otni. Mana ko'rsatib beradilar. Qani hozir bitta mingligini ko'rasiz mana meni ko'rsatadi akamiz. 3 kun bo'ldi yeniga hali. Polshadan keltirilganiga 3 kun bo'ldi deyapti. Sotuvga chiqmagan hali bularni. Mana. Laqabi Segan. Bitta meni ko'rsatib bering chiroyli qilib aylantirib. Mana ko'rsating. Yergizib ko'rsatavering shu tomonga. Ko'rsin. Ana, aytganingizni qiladi. Men sizlarga tavsiya etyapman, telefonlashib, hozir katta-katta otlarimizni hammasini ko'rsatamiz sizlarga. Telefon raqamlari pastda mana ko'rinib turganda telefonlashib so'rayapsizlar. Otxonasiga kelib turib, bemalol tomosha qilsangiz ham bo'ladi. Bitta tezligini ko'rsating bir. Mana. Jildam-jildam yaxshi ishlayapti mana. Mana, aytganingizni qila. Yoshi 3 yoshir. Bu ikinci atımız. Lakabı Boston. Boyu. Boyu kançaydı? 1.85 ha. Bana boyu. Bana benim özümden belanatı atı. Boyu. Boyu hem şey satıladı. Bana boylarını kore yapsız. Özümden belan. 1.85. Yavaş gene o atımız bana. Etkendi kıptırptı. Bunu hem bitti. Mingilikka kelib bo'lib yapti bu ham. O'zi kelganiga 3 kunmi vaqt bo'ldi. 3 kun bo'ldi Polshadan keltirilganiga. Shu otlarimiz sotilyapti. Narxi ham kelishtiriladi. Aloqaga chiqib. Iloji boricha Telegram gruppalarda, uloq gruppalar juda ham ko'p. Voqani Telegram gruppalari bor. Vodi, Toshkent, Jizzax hammasiga iloji boricha tarqatingizlar. Polshadan otlarimiz kelgan. Polshaning otlariga qiziquvchilar bo'lsa, meni o'zimga ham ko'p telefon qilgandi. Xulo oldim, Polshaning otlari keldimi, bironta biyalarimi yoki toylarimi deganiga mana bugungi video sizlar uchun faqat. Iloji boricha tarqatasizlar, qo'ldan kelgancha. Yoshgina otlarimiz ko'pkari uloqlarga tarbiyalab, mana minyapti akalarimiz. Nimalari ham tez, aytganingizni qiladi. Bu katta yangiligimiz. O'zbekistonga birinchi marotaba kelyapti biyalarimiz. Mana ikkalasi ham Polshadan keltirilgan bo'g'oz, bo'yida bor. 3 oylik bo'g'oz ikkalasi ham. Bo'yiga kelsak, bittasiniki 1.82, ikkinchisiniki 1.86 bo'ylari. Buni ham narxi shu aytilganda kelishilgan narxlarda kelasizlar, yoqsa olib ketasizlar. Egasi bilan Jahongir aka bilan kelishib, o'zlaringiz olib ketaverasiz. Ana ikkala opa singillar bir-biri bilan o'ynab, ikkalasi ham biya, bo'yida bor bo'g'oz, kelib nima qilib o'zlariga ma'qul kelsa olib ketaverasiz mana. O'ynab chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beryapti o'zlarini.
aql bo'lsa olib ketaverasiz. Hammasi kelishilgan narxlarda. Ana dostlar, bu pasportlar, otlarımız. Ya sal yakınlar kesiniz bana, kör ne yaptı? Otı, rengi, boyu, ismi, hepsi yazılgın. Bana, bu pasport seri nomerleri bulur. E-famil, isimler, drak diye yazılgın. Bana içini hem açıp kursatalımız sizlerge, örümmek ettim. Bana otlarımızdı, boyları geçe kursatılgın. Bazı bir yürüde ok, bana kızıl bilen bilgiler koyduğum, kaşka degen manası da bildirildi yaptı. İki mana Slaska degan nimasiyam bu mana ko'rinyapti. Slaska laqabi polshotlarimiz mana bu tug'ilgan yili otimizdi. 7-oyda tug'ilgan. Shu mana ko'rsatilganlar mana blacks rangi qora deyapti. Mana peshonasida mana qizil joyi bilan tamg'asi bor, ya'ni oq rangi bor. Do'stlar, ko'ryapsizlar, bu rangi ham toza, top toza boysin otga o'xshaydigan otimiz bu. Ana bo'ylari ham o'ziga yarasha, hammasi chiroyli. Ana bu otlarimiz ham chiroyli otlarimiz bor. Shularni sizlarga hammasini tavsiya etaman. Sizlarga mana chiqarib, chiroyli qilib beryapmiz. Qo'ldan kelgancha narxlari kelishilgan, qimmat emas. Standart narxlarda qo'yilib sotiladi. Telefon qilib kelib otxonaga, Jahongir aka otxonasiga kelib turib olib ketishingiz mumkin. Ana renkleri hem toza. Çıraylı renkler bana. Bu atlağı kursam kuzum kumunaydı benim. Mana qo'ldan kelgancha ispit qilganimcha oldim. Hali ichkarida yana 25 ta otlar bor. Uni har birtasini sizlarga video qilib taqlab bera olmayman. Mana ekranda ko'rinib turgan pastda raqamlarga chiqasizlar, telefonlashib bemalol kelaverasizlar.